Xitayning rasmiy axborot organi bo'lgan atalmish Xinjiang xabarlar to'rining 13 mart xabar qilishicha 500 uyg'ur yosh Yakan noyistin ko'rilish shahriga surgun qilingan. Komunist Xitoy hokimiyati Sharq Turkistonni ishg'ol qilgandan buyon Sharq Turkiston xalqini xitoylashtirib yo'qotishdek razil planini izchil davomlashtirib keldi. Bo'libmi yaqinqa 3 yildan buyon Uyg'ur va boshqa turkiy millatlarni atalmish ishqa o'rlashtirish nomida Xitoy o'lkalariga arzon amgak kuch qilib avatish sur'atini tezlatdi. Shuning bilan birga yana o'xshash bahona bilan Sharq Turkistonning boshqa joylariga avatish orqali oilalarni parchalashga urindi. Bu qitim Xitoy doiralari Yakan noyisidan 500 nafar qiz yigitni Ko'rli shahriga yetkigan. Ularning ko'pinchisining Saybog' yezisi 2-chi kanitdan ekanligi ma'lum. Bu yaşlığa türme mahpusları kiydiğen formülanın kiydirilişi dikkatini tattı. Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Kengişinin 43. nöbetlik yığınında Xitayning insoniyatga qarshi jinoyat o'tkazganligi va dunyo jamoatchiligining buningga qarshi tezdan harakatga o'tish kerakligi haqida chaqiriq qilindi. Janvada o'tkazilgan yig'inda Yevropa Yahudi o'quvchilar birlashmasiga vakolatan so'z qilgan Ryan Barry so'zlarini Xitoy insoniyatga qarshi jinoyat o'tkazmoqda deb boshladi va yaqinqa 3 yilda Xitoyning 3 milliondan ortiq Uyg'ur, Qozoq va boshqa gunohsiz kishilarni yig'ilish lagerlariga qamoqganligini, bu lagerlarning butunlay rayondagi Uyg'ur va boshqa musulmon xalqini assimilyatsiya qilish uchun qaratilganligini ta'kidladi. Shundaqlar rayonda elib berilayotgan kishilik huquq tajovuzchiliklardan xolg'ancha jinoyat ortish va tutqun qilish, qiyin qistoq va majburiy amgakka silish qatorliklar tilga olindi va tanqid qilindi. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Kishilik Huquq Kengashida bu masalalarni jiddiy kun tartibga olib kelishini o'ylaganligini, lekin qattiq umidsizlanganligini aytdi. Amerika Tashqi ishlar ministerligi Xitoyning koronavirusini Wuhanga Amerika ipkagan bo'lishi mumkin degan bayonotga qarata Xitoyning Washingtonda turishliq bosh elchisi Su Tianqeyni ministerlikka chaqirdi. Oldingi kuni Xitoy Tashqi ishlar ministerligining bayonotchisi Zhao Lijian Amerika armiyasini koronavirusini Wuhanga ipkilish bilan ayblab, Amerikaning bir tushuntirish qarzi bor degan edi. Amerika davlat xavfsizlik maslahatchisi Robert O'Brien bo'lsa Xitoyning yuqum ahvolini yoshirish bilan ayiblab, bu dunyo xalqining virusga qarshi turishiga, shikoy kechikib qelishiga sabab bo'ldi dedi. Xitoyning Xubey o'lkasi Wuhan shahrida o'tirg'i chiqqan yangi tipli koronavirusi dunyo miqyosida 160 mingga yaqin kishini yuqumlandirdi. Yevropada Xitoy virusi eng tez tarqalgan davlat Italiyada o'lganlar soni yangidan 368 kishi ko'payib, jami 1809 ga yetdi. Yuqumlanguvchilarning soni bo'lsa 24747 ga chiqdi. Yaqingacha sayohatchilar qaynagan Italiya ko'chalari odamsiz qoldi. Xitoy virusi sababli jiddiy holat e'lon qilingan Ispaniyada o'lganlar soni 288 ga, yuqumlanguvchilar soni 7753 ga yetdi. Fransiya Sihiya Ministri Oliver Varan bayonot e'lon qilib, yangidan 900 kishining Wuhan virusi bilan yuqumlanganligini, buning bilan umumiy sonining 5400 ga chiqqanligini, 400 kishining og'ir kasalliklar bo'limida davolanayotganligini, virus sababli yana 29 kishi hayotidan ayrilganligini, buning bilan o'lganlar sonining 120 ga yetganligini aytdi. Amerika, Angliya, Fransiya va Germaniya Suriya krizisining 9 yillik munosabati bilan e'lon qilingan o'rtaq bayonotda Bas partiyasining hokimiyati va uning qo'llovchilarini Suriyadagi qirg'inchilikni to'xtatishga chaqirdi. Bayonotda Suriya xalqining 9 yil burun yo'llik talablari uchun ko'chalarga chiqqanligini, lekin Bas hokimiyatining talablariga zo'ravonlik, xolg'ancha tutqin qilish va tan jazolari orqali javob berganligini ta'kidlab, bu krizisda 11 million kishi uy makonlaridan ayrildi, 500 ming kishi jinini seppadi deyildi. Bayonotda Suriyada bosh hokimiyati sabab bo'lgan insoniy krizisning hisobi so'ralganligi tilga olingan bo'lib, insoniyatga qarshi jinoyat va urush jinoyatiga chetishlik kishilarning sotqi tortilganligi ta'kidlangan.